qiyomat qanday qoyim bo'ladi? Surning sohibi bo'lgan farishta. Uning ismi esa Isrofil. Surni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam paytida og'ziga olib kelgan va unga puflaydigan vaqtni kutib turadi. Shunday qilib og'ir sur chalinadi. Juda ham baland, juda ham qattiq surga puflaydi. Juda baland tovush, chaqmoq yerga urgani kabi yoki momaqaldiroqning tovushi kabi. Juda ham qo'rqinchli tovush. Uni eshitgan har kimsa qo'rqinchdan shu zahoti jon beradi. Bu tovush boshlanadi. Uni eshitgan birinchi odam bu tuyalarga yem tayyorlayotgan inson bo'ladi. Eshitish bilanoq bo'ladi. Tovush ko'tarilib yurishni davom etadi. Oldi-sotdi qilayotgan odamlar eshitib jon taslim qilishadi. Tovush yurishni davom etadi. U tez shamol kabi tarqalaveradi. Uni eshitgan har kim o'laveradi. Odamlar orasida o'limlar boshlandi. Uch ketaveradi va odamlarning joni uzilaveradi. O'laveradi. Chorvalar ham nobud bo'ldi. Hayvonlar nobud bo'ldi. Odamlar nobud bo'lmoqda. Tovush tepaga ko'tarilib osmonlargacha chiqadi. Va farishtalar urishadi. Farishtalar vafot topishgandan so'ng osmonlar muvozanatni yo'qotishadi. Tovush teparoq ko'tariladi. Osmonlar chayqalib dars ketishni boshlaydi. Ular ag'darilib, qaynagan yog' kabi qizil bo'lib qolishadi yoki qizargan ter kabi. Yulduzlar to'kiladi, quyosh bilan oy to'qnashishadi. Osmonlar yopiq edi. Endi esa meteoritlar yerga qulashni boshlashdi. Yer qimirlayapti. Zilzila boshlandi. Qumga aylanmoqda. O'zining vulqonlari sabab portlamoqda. Vulqonlarning portlashlari dengizlarda ham bo'lmoqda. Dengizlar yonyapti. Osmonlarda olov, yerda olov, dengizda olov. Odamlar nima bo'lyapti deb baqirishmoqda. Nima bo'lyapti? Tovush hali ham balandlayapti. Odamlarni o'ldirishni davom etmoqda. Balandlab o'ldirishni davom etmoqda. Va bu sur to'xtagandan so'ng yer va osmonlardagi barcha vafot etishgan, Alloh qoldirishni xohlaganlardan tashqari.